Bu Aziz. Aziz Barnoning yolg'iz o'g'li. Barno esa Sardorning xotini. Sardor O'tkir bilan inyeksion giyohvand moddalarni qabul qiladi. O'tkir 3 oy oldin Dilshod bilan uyida tatirovka chizdirgan. Dilshod Sevara bilan betartib jinsiy hayot kechiradi. Sevara Zarina bilan bitta manikyur pedikyur nabor ishlatadi. Zarinaga shifoxonada Shavkatdan qolgan non-steril instrument ishlatilgan. Shavkatda esa 2 oy oldin xorijga borib kelgan davrida qonida OIF infeksiyasi aniqlangan. Ogoh bo'l, OIF virusi senga qachon, qayerdan kelishini bilolmay qolasan. 2001 yildan hozir kunga qadar OIF infeksiyasini ro'yxatga olib yashayotgan bemorlar soni 2000 ga yaqin tashkil etadi. Ularni taqdir qilib, epidemiologik tekshiruv olib borish jarayonida kasallikni taxminiy yuqish yo'liga aniqlik kiritish holatlari sizlarga vazifalarimizdan biri hisoblanadi. Va kasallikda hozirgi kunga qadar yuqish holati 78-80% bir yakında cinsi yol bulan yutuş halatlara doğru kelmekte. Bunu bulgu bir unutuşumuz gerek. Bana 2023 yılında uzada yangitten OIF infeksiyası anıklanıp ilk kezden sonra anıklanan olursa şunlarla ortasında olup olmayan takdirlerimiz, kuşturlarımız jarayonunda mehnat migrasiya ise bağlaşımız gerek bugün halat var. Kasallik anıklanan şahslarını har 50% mehnat migrantini bo'lib yo'lkamiz profilaktik tadbirlarni amalga oshiryapmizki ularning mehnat migrantlarining oila a'zolarini xabardorligini oshirish. Ular kelyapti o'z vaqtida tekshiruvdan o'tmasdan oila hayotimizda jinsiy yo'l bilan yuqish holati salmoqli katta foizlar tashkil etdi. Namalarda misol uchun aniqlandi bunda kasallik. Ertaga u borib yuqtirmaslik uchun qanday izolyatsiya qilinadi? Bu kim nazorat qilish? Bu bo'yicha O'zbekiston Respublikasining davlat qonuni bor. Aniqlandi kasallik aniqlangandan kasallik o'chog'ida birlamchi epidemiolog tekshiruv olib boriladi va kasal bilan testdan so'ng o'tkazilib, u markaz tomonidan dispanser nazorat qilinadi. Kasallik yuqtirib olgan fuqaro kerakli muolaja shifokor tavsiyasini olgandan keyin 100% davolan ketish sog'ayib ketish imkoniyati bormi? Hal tajribasida. Sizlarga 100% sizlarni nazorat tekshiruvlaridan o'tib 100% davolanib ketgan odam bormi? Umri davomida shu yosh bo'lamiz shu shifokorga kasallangan odam umri davomida kerakli muolajani olib yuradi. Hozir to'g'ri to'g'ri aytyapsizki, asosan jinsiy aloqalar manipulyatsiya deyapsizda. Sizga shu o'rinda bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak, hozir kunda tadbirkorlarimizga keng imkoniyat berilayotgani bu yana ham ularni tadbirkorlik faoliyatini bemalol amalga oshirishga sabab bo'lyapti va shu o'rinda insonlar hayotiga ham, ularning sog'lig'iga ham o'zining ta'sir qiladigan holatlarga ham e'tibor berishimizga to'g'ri kelyapti. Nimaga bu gapni aytib o'tayapman? Nimagaki, hozir kunda bilamizki, har xil salonlar bor, stomatologiya markazlari bor. Va shu o'rinda unutmasligimiz kerakki, aynan OIF va OIF-ni qon orqali kiritish mumkinligini. Aynan mana shu bo'yicha sizlarda sanitariya bo'limi bilan, sanitariya epidemiologiya degan bo'limi bilan sizlarda ham hamkorliklaringiz bormi mana shularni oldini olishda, ularga profilaktik ishlarni olib borishda? Juda yaxshi savol berdingiz, rahmat. Biz bilamizki, OIF infeksiyasi nafaqat jinsiy yo'l bilan, bu 3 yo'l bilan, ya'ni qon orqali. Buni biz parenteral deymiz, qon ishtirok etadi, teri butunining buzilishi bilan. Ya'ni u xohlasin tibbiy muolaja bo'lsin, xohlasin notibbiy muolaja bo'lsin, to'g'ri aytasizmi? Kosmetologiya bilan, sartaroshlar bilan, stomatologiya bilan, ikkinchisi jinsiy aloqa yo'li orqali, uchinchisi onadan bolaga o'tgan infeksiyasini yuqishi. Bu bizning viloyatimizda ham aniqlangan bo'lib turgan, ya'ni qon orqali yuqish bor. Ushbu holat bo'yicha xususiy obyektlar, ya'ni xususiy tibbiy muassasalar deymizmi, yo'qsa aytayotganingizdek xususiy salonlar deymizmi, bu bo'yicha bizlar tekshiruv organi bo'lmaganligimiz sababli vazirlikda tegishli buyruq bilan bizlar epidemiolog surishtiruv olib boramiz. Kasal bilan suhbat olib borganimizdan keyin aniqlangan hujjatlar asosida agar kamchilik aniqlanib o'sha DPMda bosma nashrlar bilan aloqa qanday? Nechtasi bilan hamkorlik qilyapsiz? Sizlarni qiladigan ishlaringiz nimada? Umuman joylarda ko'rinmayaptida. Men oldin bilardim shu har xil bukletlar bo'lardi. Mahallalar bilan aloqalar qanday yo'lga qo'yilgan? Hamkorlik, masalan, jamoat tashkilotlari bilan hamkorlik qanday yo'lga qo'yilgan?
Bular ham ko'rinmayapti-da. Nechta oliy ta'lim muassasalari bor, yoki maktablar bor, yoki boshqa tashkilotlar bor. Ana shu tashkilotlar bilan bo'ladigan aloqalar ham ko'rinmayapti-da. Bu ikkinchi savolim, uchinchi savolim, nechta ommaviy axborot vositasi bilan shartnoma qilgansiz, qancha mablag' o'tkazgansiz? Alimardon Basqara. Hozir bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Bu OIV infeksiyasi ijtimoiy kasallik hisoblanadi. Shunday. Ijtimoiy kasallikni yoritish, ijtimoiy kasallik uchun maqola olib bordim-a, yozdim maqolada, dedim. Mana sizni bitta sizni shu anaqangiz bor. Ha? Bordim sizga, mana shu maqolamni yoritib bering dedim. Ijtimoiy kasallik bu. Yoritib bordim. Maş bizə şartnama qilishga majbur emasmiz o'zi aslida. İctimoiy kasalliklarni yoritish o'zi har bir mash davlatda bu sil kasallik bo'lsin, onkolog kasallik bo'lsin, OIDS bo'lsin, haq evasida qilinmasin kerak. Buni bu targ'ibot materiallarini yoritish boshqasi qilish. Mening fikrim bu, bu shunaqa bo'lishi kerak. Biz bugungi jurnalistlarga o'tkazilgan anjumanda, matbuot anjumanida hurmatli prezidentimiz tomonidan tasdiqlangan 2023-yil 20-yanvardagi 14-chi sonli qaror bo'yicha ijrosi bo'yicha 2023-yilda o'tkazib olib borilgan ishlar sarhisobi va 2024-yilda o'tkazilishi kerak bo'lgan ishlarni haqida matbuot anjumanida gaplashib oldik. Bu prezident qarorini ijrosi bo'yicha viloyatimizda bir talay ishlar amalga oshirilgan bo'lib, OIV infeksiyasini erta aniqlash, kasallikka sifatli tibbiy yordamni ko'rsatish masalalari nazarga tutilgan jumladan OIV infeksiyasini xonadan bolaga yuqishini oldini olish maqsadida homiladorlarni o'z vaqtida tibbiy tekshiruvdan o'tkazish, uyushmagan aholilarni OIV infeksiyasi ekspress metod usulida tekshiruvlarni uddan oshirish masalalari ko'rib chiqildi va homiladan bolaga yuqishi masalasida OIV infeksiyasi xonadan bo'lgan bolalarni 6 oylikgacha quruq sut mahsulotlari bilan ta'minlash prezident qaroriga ko'zda tutilgan bo'lib, bu tadbirlar viloyatimizda 2023-yilda to'laqonli amalga oshirildi. Yana nima? Yana gapirmay bo'ladi. Xo'p, bu 2024-yilda oldimizda bir qator vazifalarni belgilab oldik. Kasallikni tubdan kamaytirish maqsadida uyushmagan aholilarni OIV infeksiyasi bo'yicha xabardorligini oshirish maqsadida axborot ommaviy axborot vositalari bilan birgalikda hamkorlikda ishlash, viloyatimizni chekka hududlaridagi mahallalardagi aholilar o'rtasida OIV infeksiyasini oldini olishga qaratilgan tadbirlarni to'laqonli olib borish, markazimizda laboratoriyalarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash va bir qator ishlarni oldimizga vazifa qilib oldik. Viloyat tashxis qurish markazining bosh vrachining epidemiologik masalalar bo'yicha bosh vrach o'rinbosari Damir Atxanbadiyevich.